g'aza shimolidagi aholining ocharchiligi yuz tutishi muqarrar deyilmoqda yordam guruhlari zudlik bilan ko'proq oziq ovqat kerakligini aytishmoqda yordamning asosiy qismi yuk mutarlarida quruqlik orqali keladi g'aza janubidan yig'ilgan yordam shimolga keltiriladi bu yuk mutarlarning g'aza orqali qanchalik tez o'ta olishi juda muhim isroil yordam yetkazishni tezlashtirishning barcha choralarini ko'rayotganini aytmoqda ammo birlashgan millatlar tashkilotiga ko'ra g'aza ichidagi isroilning muhim nazorat postasi mutorlar harakatiga to'sqinlik qilib uzundan uzun qator tashkil etganini aytadi bu nazorat postasi janubdan shimolga yordam uchun asosiy yo'l hisoblangan salohiddin yo'lida joylashgan bbc verif so'nggi bir oy ichida u yerda paydo bo'lgan to'siqlar haqidagi xabarlarni o'rganib chiqdi bbc Verify tomonidan olingan satellit suratlari yuk mutarlarining tiqilib qolganini ko'rsatadi 15 aprelda olingan ushbu tasvirda o'nlab yuk mutarlarini ko'rishingiz mumkin bbc Verify 1 kilometr uzunlikdagi navbatda turgan 70 dan ortiq mutarlarni hisobladi birlashgan millatlar tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra ushbu mutarlar qatori 3 kun mobaynida shakllangan va yordam olib ketayotgan mutarlarning deyarli yarmi navbatda turishibdi birlashgan millatlar tashkiloti avvalroq bbc ga ye, o'sha yerdan olingan suratlarni taqdim etgandi bu suratlarda yo'l chetida qator bo'sh yuk motorlari to'xtab turganini ko'rishingiz mumkin bbc Verify bularni salohiddin yo'lidan olingan akslar bilan solishtirdi birlashgan millatlar tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra bu kabi motorlarning tiqilib qolishi avval ham sodir bo'lgan bbc buni tasdiqlovchi sotellayt suratlarini topdi masalan aprel oyining boshida u yerda o'nlab yuk mutarlari shimoldagi nazorat postasida kutib turganini ko'rishingiz mumkin bbc isroil rasmiylaridan bu kechikishlar haqida so'radi biroq ular javob bermadi isroil avvalroq birlashgan millatlar tashkilotini yordam yetkazishda suskashtlik qilayotganlikda ayblagandi o'n birinchi aprel kuni nashr etilgan ushbu tvitda isroil tomonidan nazorat qilinayotgan markaz kogat olib ketilishi kutilayotgan olti e yuzta yuk mutari uchun yetarli yordam borligi va tiqilishlar isroil tomonida emasligini aytgandi bir hafta o'tgach ular yordam yanada ko'payganini aytib birlashgan millatlar tashkilotini o'z vazifasini bajarishini so'radi birlashgan millatlar tashkilotining aytishicha ularning g'azadagi faoliyati ko'pincha isroil qoidalari tufayli cheklangan isroilning aytishicha esa g'aza shimoliga asosiy yordam yo'li ochiq biroq xalqaro yordam ajanslarining aytishicha, isroil g'aza janubidagi ikkita asosiy o'tish joyiga kirishni to'sib qo'ygan va bu tinch aholiga yordam yetkazib berishni deyarli imkonsiz <imitation> <imitation> qiladi